Assalomu alaykum Cherry Limonadka obunachilari. Mana bizning yangi mijozimiz Uktam aka o'zlariga Cherry Arizo 8 gibridini xarid qildilar. Uktam aka, sizga bir ikkita savollarimiz bor. Hammasi haqqoniy rostmi? Bir kunda chiqarib berdingmi mashinani? Bir kunda xarid qildingizmi? Shuni bitta keyin fikringizni qoldirsangiz, ko'plari mana bizni Instagramdan kuzatishadi, o'ylashadi bir kunning ichida biz mashinani qilib bera olmaymiz deb. Shu uchun bitta sizni fikringizni eshitib, keyin maslahat berib, tavsiya berib, marhamat. Assalomu alaykum, meni kuzatib turganlar barchaga. Men haqiqatdan ham mana limonadni Cherry salonga keldim, ertalab kelgandim. O'zlari bank sistemalari bo'yicha ham yordam berib, mana kechasi hozir soat 6 bo'lyapti, mashinani olib chiqib ketyapman. Salon egalariga juda rahmat. Og'aynilarimga, barcha odamlarga shu salonga kelib mashina xarid qilishlarini iltimos qolaman, so'rab qolaman.